Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunaqangi yetuk naqd bo'g'oz tug'ay deb turganlardan olaman degan uka uka, do'st birodarlar, videoga, videoni boshida bittadan laykni bosib, akalar, подписка bo'lmagan bo'lsangiz, подписка bo'lib qo'yasiz, xudo xohlasa kanalimizga. Что mana bunaqangi Qirg'izistonda uzun uzun limuzin sovliqlarini bo'g'ozlaridan so'ragan aka ukalarga o'tib bormay ko'rib turishlik uchun bo'lsa ham подписка bo'lib qo'ying, akalar. Qani, og'ayni, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? Assalomu alaykum, obunachilar. Yunusxon do'stimiz bo'g'oz zo'rlaridan naq tug'ay deb turganidan bor dedilar. Xudo xohlasa videosini qilamiz. Laykni bosib turasizlar, akalar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalni rivoji uchun bittadan layk, bittadan kommentariyani yozib turasizlar. Naq bo'g'ozlardan. Do'stim, bular yoshlari qanaqa? Ana shu ikki o'ng qo'ldagilar to'rt tishda, Qora sariq. Qora sariq. Aha. Ko'k bilan monos olti Bular tishda. Olti tishdan, ha? Ha. Tamam, jonivor tug'ay deb To'y turibdi deb ekan turibdi, haqiqatdan. Xudo xohlasa qo'yga Hamma yaqin shundan tug'il. Bo'g'oz, yaqin bo'g'ozlar. Akalar, bosib yuboradigan joy, xudo xohlasa olib, maza qilib mo'na qo'ydi, qarang, bay bay. Bir so'z bilan aytganda, akalar, qo'y qilib oladigan narsalar kelibdi. Yosh, birinchi, ikkinchisiga bo'g'oz, xudo xohlasa olib, to'rt tish, olti tish, maza qilib baraka topadigan yaxshilari kelibdi. Inshaalloh oling, chiroyli baraka topasiz. Do'stim, bularni yedishtilari, sog'liqlari? 10 kunga garantiyasi bor. 10 kunga. 10 kun sinov olib Konkret. turadi. Bizda ham sinovda turdi. Aha. Yana sinab ko'rishaveradi. Behijolat bo'lsin. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, bittadan laykni bosib qo'yasizlar ayamasdan. Dirs dirs kanalimiz rivoji uchun. Xo'p, bo'ladi, og'ayni, bo'ladigani, hammani qiziqtiradigan narxida, narxini ham juda go'zal qilib qo'yaman dedingiz. Qanchadan? 10 milliondan makim shu? Yo'q, yo'q. Bularga 7 million 200 mingdan berishaveradi obunachilar. 72 dan. 7 million 200 mingdan Ya bir bitta joyga. O'sha u haligisi bola chaqa bo'lmayapti. Bo'ladigan butun ish qilaylik. Dangal ochiqlab Bo'ldi, ketaylik. 7 milliondan bo'ldi. Bir joyda Baraka, bir barakasini joyga. bersin. Akalar, Samarqandgacha доставка si. Samarqandgacha. Toshkentgacha emas, Samarqandgacha. Bo'ldi, gap yo'q. Buxoroga so'rab qolishsa-chi. Bo'ldi. Sizlar, Xudo xohlasa, obunachilarimiz nafaqamiz Buxorogacha ham. Tamom, gap yo'q. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo. Akalar, aloqa chiqarasizlar. Naqd bo'g'oz 7 million 200 ming so'm ham yo'q, 7 million so'mdan bir joyga, Xudo xohlasa tug'ay deb turganlardan, Xudo xohlasa olasiz, chiroyli baraka topasiz. Olib foydaga kiradiganlar inshaalloh. Akalar, laykni bosib turasizlar. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xohlasa bundan ham go'zal, bundan ham chiroylilarni, bundan ham arzon qilib chiqarishni harakatida bo'laveramiz. Albatta, obuna bo'lib qo'yish umuman esdan chiqmasin, akalar.